Vay, juda ham mazza. Oh, juda mazza yoqimli. O o'zi ertalab bo'pti-ku, va demak yana bekor joydan o'tirishni foydasi yo'q. Va uyimni qaranglar, vashshe dabdalasi chiqib yotibdi. Yana bilmadim, mana shu yerda narsalarim bor. Mana bir dona non olib, suvni olaman. Va yaxshi. Qani qani yedik buni. Qani o qani qani bo'ldi. Yo'q. Yana jichi ola. Hoş hoş hoş. Bo'ldi, endi suvni ichsam. O bo'ldi mazza. Endi uyga qo'yib qo'yish kerak. Atiga vashe 5 dollar. Atiga qanchadirmi, nima derdi? 20 dollar pulim bor va 4 ta jelezam bor. Ah, juda ham kambag'almanchi. Bir tashqariga chiqib aylanib kelaychi. Voy, tabiatni go'zalligini qaranglar, juda ham chiroyli, bulutlar juda ham zo'r. Qani bu yerda qishloqlilardan xabar olib qo'yishim kerak. Qani qani qani. Voh, anchadan beri chiqmaganimga ancha bo'lib ketibdi bu yerlarga. Xo'sh, oho, sigirni qaranglar. Ey sigir, sigir, qalaysan, yaxshimisan? Ayo, bu gapirmaydi baribir. Qani bitti, bitti içim yok. Benim şu jitiler oranlardan turup boyan. Namınca mayo. İyi bitti. Çetelik yaptı benimce. Qani soru. Qani bitti. Assalamu aleyküm. Yaxşı mısınız? Aleyküm assalam. Ciyan. Yaxşı mısın? Aa, yaxşı yaxşı. Nima bu noqa bomuş yoxşap gettin. Kambağal mısın? Ha, birader. Ciddi kambağal roman. Kambag'allik yomonda. Mayli mayli, tasalli berish shart emas. Demak, vau, bu yerga qanaqa narsalar kelgan. Jumay bunaqa, voy, ayiqlarda. Ayiqchani qaranglar, mashina juda ham chiroyli ekan. Va bu yerda Minecraft'dagi eng yomon ko'rgan mobom va creeper bor ekan. Va buni so'rab ko'rish kerak, qancha pulligini. Hozir buni ushlab olib, qanaqani, qanisin, yo'q, hozir emas. Ayrıca neç pulligini qani pulim yetar, balki 5 dollar pulim bor. Mana. Assalomu alaykum aka, mana buni neç pulga sotasiz? O, buni puli 35 dollar. Nima? Birodar, jiccha kelishtir bera olmaysizmi? Yo. Puling yo'q bo'lsa ket bu yerdan. Mayli mayli mayli. Hop, mayli shu yerga qo'yib qo'yaveramiz. Mayli, pul topilsa seni olaman, xudo xohlasa. Hop, mayli. Xo'sh, bu yerdagi qishloqlilar juda ham g'alati. Deyolmayman, bu yerda apelsin daraxtlari ham bor. Vau. Lekin bu yer ham juda ham yaxshi. Shekilli menimcha. Vau, bu qanaqa uy bo'ldi ikkina? Qanaqa uy bo'ldi? Bu yerda menimcha kimdir yashasa kerak, yoki yashamaydimi? Qani chaqirib ko'rish kerak. Vau, bu yerda bu nima bo'ldi? Qo'ng'iroqdi, qo'ng'iroq. Qani? Wow, çalınarken hem, lakin hiç kim çıkmayaptı. Mevcut üyde yok şekli o. Hop, mayla. Hop. Brant iş sorup görsem mi ki ne? Aman. Bu odamdan sorarsam yaxşı bular. Assalamu aleyküm aki. Aleyküm assalam. Anaka, sizde iş tapılmadı mı? Albatta iş var. O zaman bu ikirleri tozalaşın kere. Bo'ldi bo'ldi aka, albatta qilib beraman. Pul qancha pul berasiz, ishingizga qarab beraman. Mayli mayli, roziman roziman. Hop, qanchasini tozalashim kerak? Mana bu meni ishchim. Xullas, sen mana 3 ta tom orqani sug'or qop tashlashing kerak. Bo'ldi bo'ldi aka, bo'ldi bo'ldi. Sizga bo'ldi. Albatta tozalayman, hozir ishni boshlayman. Birinchi bo'lim menga matega kerak bo'ladi. Matega qayerdan topishni bilmayman-u. Lekin odamlar ko'rib qoladi daraxt kavlayotganimni. Ular ko'rib qolsa meni nimadir politsiyaga ham berib yuborishlari mumkin. Qonunni buzarlik qilayotganim uchun kelinglar, mana shu yerda narmanning robotdan ham chiroyli narsalar bor ekan. Juda ham yaxshi. Va bunaqa rangli bloklarni umrim dunyo bo'lib ko'rmagan mana. Va bu yerda kimdir daraxt olgan ekan, meni daraxt olib juda ham qattiq ekan daraxt ham. Bo'ldi, endi tezroq uyimga borib matega yasab olsam ishni boshlayveraman.
Hop hop hop. Kana tezroq bor, tezroq borishim kerak uyga. Qani, tezroq yugurish kerak. Yugurish bilan shug'ullanishim ham kerak bo'lyapti. Ah, shu uyni ham sotib olib, yaxshiroq normalniy uy olishim kerak-da. Hozir qalqon bor, yaxshi. Temirdan ham materiya olsam bo'lar edi-yu, lekin temirim kamda. O'z temirli materiallar qimmat hozir. Temir topsam ancha anaqa ish. Hop, birinchi biniqtirib bunday va mana bunday bo'ldi. Bo'sh ortib qolganini qo'yib qo'yamiz joyiga. Bunday, bunday. Xo'sh, bo'ldi, hech narsa kerak bo'lmaydi. Xo'p, endi o'sha joyga borib ishimni boshlashim kerak. Va nihoyat pul topib, jichi-pichi narsalar sotib olaman u do'kondan. Uni ko'rayotganinglarda o'sha do'kondan. Xo'p. Qani, bismillahirrohmanirrohim, borishimiz kerak. Xo'p. Tezroq. İnşallah boyup gitmem dostlar. İnşallah boyup gitmem. Lekin golümle kattan payda bu kaldı. Assalamu aleyküm. Brat, yaxşı mısınız? Hey. Aleyküm assalam. İşe geldin mi? Albatta işe geldim ake. Hopun da işini başla. Boldu. Hop, endi bu yerda kartochkalarni olib tashlashimiz kerak. Qani, bu yerdagilarni olib. O, yaxshi. Xo'sh. Qani. Qani, bu yerda kartochkalar tushib qolibdi. Voy, bunisi anaqa nima derdi? Aynib qolibdi menimcha. Bunisi kerak bo'lmaydi. Hop, xo'sh. O, yaxshi bo'ldi do'sti. Yana bitta aynigan tushib qolibdi menga. Endi buni uyib qo'yishimiz ham kerak. Buni mana. Bunday. Hop. Xo'sh. Davay. Normalniy ketyapti ishimiz. Bu yerga. Qani. Bu. Va mana. Bo'l. Hop. Akalar. Voy akalar. Akalar. Anaqa bu kartochka aynib qolibdi-da, buni tashib yuborsam bo'laverami? Yo, taşı var mı? Tushundingmi? Onu sandıkka sal. Bo'ldi. Bo'ldi. Hop. Qani, mayli ularni gapiga kiraveraman. Mayli ular bilganini qilishsa menga farqi yo'q. Ana bu yerdan tezroq ishni qilib, tezda pulimizni olib, anaqa nima derdi? Tezroq pul topishimiz kerak. Xo'sh. Davay. Bu yerlarda olib tashlash kerak. Hop. Bu yerda menimcha hech narsa qolmadi. Xo'p, endi do'stlar, bu yerga mana bu narsalarni ekishim kerak. Yo'q, mana bunday, yaxshi. Wow. Juda ham zo'r. Yo, bu bunday ekilmaydi ekan, mana. Hop, normalni yaxshi ketyapti ichim. Hop. Bu yerda jitel bor ekan, jitel. Kelin, mana shuni ham solib qo'yamiz joyiga. Qani. Vo, bo'ldi do'sti, yaxshi ishlayapti. Qani, mana oshib qo'yganini bu yerga qo'yib qo'ysam, mana. Oy! Nima? Bu yoqqa ke. Nima deysizlar, akalar? Nimaga undan o'tga kelyapsan? Nima qilibman? Maribir foydasi bor-u, anaqa o'stiradigan paydo bo'ladi. Bizga kerak emas u, buqqa qilyapsan mana shu ishini. Ayo, to'g'ri gapiray aka. Bu nima unga qo'yapsan, jinni? Bor yo'qol, tur. Bo'ldi, ana pulim nima bo'ladi? Senga puli yo'q, bor yo'qol, surbetdan bo'lmish. Bu ah, marazlar, nomardlar hali qarab turish, senlarni ko'rsatib qo'yaman. Teshib chiqsin ilon mashq qilgan ishlarim senga. La'natlar. Mayli, tezroq uyimga borsam ko'rsatib qo'yaman hali. La'natlar. Hop, hali ko'rsatib qo'yaman, pulim ko'p bo'lib boy bo'lib ketaman-u hali. Ko'rsatib qo'yaman ham menga. Qani, bu yerda ochaman. Krisalar, nomardlar. Mayli, matagam qo'yib qo'yaveray. Hop, unda hammaga xayrli tun. Yo, hozir ertalab bu, mayli unda. Abedga uyqu ham bor-u, abedda ham uxlab olaveraman. O, mayli.